Hamas rahbari Ismoil Haniyaning aytishicha, bu tuproqlar ozod qilinmaguncha falastinliklar kurashi davom etadi. Innana nuraqimul quwwata huna. Siyonni davom ettiramiz. Dunyoni hayratda qoldiradigan yo'llar bilan kuchimizni ko'rsatamiz. Biz buni G'azoni himoya qilish uchun emas, balki Quddusni va butun Falastinni ozod qilish uchun amalga oshiramiz, deydi u. Yangi yil kuni falastinliklar Isroil janubiga qarata bir necha raketa otgani, isroilliklar bunga havo hujumlari bilan javob qaytargani xabar qilindi. Isroil shuningdek o'z fuqarosini o'g'irlash va o'ldirishni rejalaganlikda ayblab, Hamasning 6 a'zosini hibsga olgan. Bayt Lahm shahrida yahudiy xavfsizlik kuchlari shuningdek 3 falastinlikni o'ldirgan. Al-Halal shahrida Isroil askarlarini pichoqlashga uringan yana bir falastinlik o'ldirilgan. Bunday hujumlarga qarshi Isroil o'z askarlari uchun maxsus himoya kiyimlarini joriy etmoqda. Va aqulu ha bi kulli wuduh satabqa al-intifada mustamirra. Yana bir bor aytaman, yer bizga qaytarilmaguncha kurash davom etadi. Intifoda uchun qonimizni va jonimizni tikamiz, deydi Ismoil Haniya. Isroil nafaqat falastinliklarga, balki ultrakonservativ yahudiylarga ham qarshi kurashishi kerak. Kuni kecha 21 yoshli isroillikka g'arbiy sohilda falastinlik er-xotin va ularning chaqalog'i halok bo'lgan xurujni uyushtirganlik ayblovi qo'yildi. U yahudiylarning Hilltop yoshlari degan ekstremistik guruhining a'zosi bo'lgan. Agar biz bu yerda bo'lmasak, arablar bo'ladi. Arablar nimanidir olsa, uni qaytarib olish qiyin bo'ladi. Bu urush ham emas, balki sukunatdagi kurash, deydi guruh a'zolaridan biri. Rasmiylarga ko'ra, Hilltop yoshlari guruhi a'zolari kam sonli bo'lib, davlat va xalq ularni qo'llab-quvvatlamaydi. They live in unlawful. Ular noqonuniy posyolkalarda xohlagan joylarida yashashadi. Falastinliklarga nisbatan zo'ravon va qotillardek munosabatda, deydi Shalom Hartman instituti tahlilchisi Tomer Persiko. Falastin rasmiylari ham o'z yoshlarini nazorat qilishga qiynalayotganidan shikoyat qiladi. Kelajakdan umidsiz falastinliklar kurashni yagona chora sifatida ko'radi. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.